Orol bo'yida so'nggi yillarda baliqchilik agrar sohaning eng serdaromad tarmoqlaridan biriga aylanmoqda. Ayniqsa Qoraqalpog'iston Respublikasida tabiiy va sun'iy ko'llarning ko'pligi bu sohaning rivojlanishida muhim omil bo'lmoqda. Hukumatimiz tomonidan ishlab chiqarilayotgan qaror va farmonlar asosida baliqchilik fermer xo'jaliklarida baliq ko'paytirish va parhez go'sht yetishtirish yo'lga qo'yildi. Baliqchilik xo'jaliklarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, sun'iy suv havzalarini barpo etish borasidagi ishlar o'z samarasini berayotir. Berilayotgan imtiyozlar, qabul qilinayotgan muhim me'yoriy hujjatlar va ko'rsatilayotgan amaliy yordamlar natijasida hududda baliqchilik xo'jaliklari soni yildan-yilga ortib bormoqda. Ma'lumki, Qoraqalpog'iston Respublikasida Qoraqalpoq baliq sanoat klasteri tashkil etildi. Bu sohaning rivojlanishi aholining baliq mahsulotlariga bo'lgan talabini qondiradi, narx navoni arzonlashtiradi va yangi ish o'rinlari ochilishiga xizmat qiladi. Shu boisdan bu sohani rivojlantirishga davlatimiz tomonidan katta e'tibor qaratilmoqda. Tarmoqda jiddiy islohotlar amalga oshirilmoqda. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning joriy yili 13 yanvardagi baliqchilik sohasini yanada rivojlantirish qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarordan keyin hududda yanada baliqchilik tarmog'i rivojlanish sari yo'l tutmoqda. Bugungi kunda ushbu tarmoq rivoji uchun qanday yangiliklar va sohaga berilayotgan imkoniyatlar qanday natijalar beryapti? Tarmoqqa zamonaviy innovatsiya texnologiyalarini amaliyotga tatbiq etilyaptimi? Ana shu maqsadda tashkil etilgan press-tur ommaviy axborot vositalari xodimlari hamda blogerlar uchun bu boradagi yangiliklar bilan tanishish imkonini berdi. Ayni paytda Qoraqalpog'iston Respublikasi jami 79.090 gektarlik 319 ko'llar mavjud bo'lib, shundan 1151 gektarlik 211 ta sun'iy ko'l, 77.940 gektarlik 98 ta tabiiy ko'llar mavjud. Barcha tabiiy ko'llardan keyingi yillarda natijali foydalanish, baliq ovlash, baliqlantirish, reproduktiv havzalarni barpo etish ishlarini tashkil etish bo'yicha baliqchilikni rivojlantirishda faqat ichki imkoniyatlar, ya'ni respublikada mavjud barcha toifadagi oqar, zovur va sizot suv resurslari hamda suv o'simliklaridan tejamkorlik bilan foydalanish talab etilmoqda. Shu ma'noda bugun hududda tabiiy suv havzalari va suv o'simliklaridan tejamkorlik bilan foydalanish evaziga mahsulot hajmini yanada ko'paytirish choralari ko'rilmoqda. Oliy ta'lim muassasalarida, jumladan ushbu tarmoq uchun mutaxassislar tayyorlash ham keng yo'lga qo'yilib, nazariy va amaliy bilim ko'nikmalarini boyitishga ham asosiy e'tibor qaratilmoqda. Birinchi manzil Nukus tumanidagi Amu Orol Sazani mas'uliyat cheklangan jamiyat Xitoy texnologiyasi asosida intensiv usulda baliq yetishtirishga mo'ljallangan. Press-tur qatnashchilari ana shu korxona faoliyati bilan yaqindan tanishdilar. 1 gektar maydonda 10 havza o'rnatilgan bo'lib, bularning barchasi avtomatlashtirilgan tarzda boshqariladi. Texnologiyaning maqsadi bu yerda az yerda ko'p baliq olish, ya'ni bu fiber klass deb aytiladi. Bu basseynlarning ichinde hamisha kislorod berib turadi. Buning ichine sazan balığı salıp, yoksa karp balığı tez ösedi. Son üçün buna karp balığı salınıp, ichine jem berilip, hem aldı betinde tolkun verip duradı. Bu tolkun bergenlik sebebi balık hem işi tolkunga karab yüzüyordu. Sonun hesabından bu yerde balık tez yüzüyordu. Sonun için bu yerde balık tez tavar ne boladı? Mesela 100 gramlık şabak sasak, 1,5, 2 kula, 3 kula kaç kemi uysu neticeliği var bu yerde. Hazırçı biz sınav korup atırımız, Kuda Kalesi 3 ay 4 ayda batırdı. 6 aylık mausumda bu balıklarımız 3 kulağa jetuu neticeliği var. Bu yerde her bir basseynge 10 bin danadan şabak tastalındı, 100 bin dana şabak var, 100 gramlıktan. Kuda Kalesi amaçlık olsa, tavarını olsa, her kaysi bir kıladan boğandığın özünde 100 tonla balık çıkadı. Ma'lumot uchun aytish joizki, o'tgan yillar davomida Qoraqalpog'iston Respublikasida ham baliqchilikni rivojlantirishga qaratilgan bir qator ishlar amalga oshirildi. Jumladan hududdagi suv resurslaridan unumli foydalanib, tabiiy va sun'iy havzalar barpo etildi. Hovuzlarning meliorativ holati tubdan yaxshilandi. Prezidentimiz tomonidan aholining baliq mahsulotiga bo'lgan ehtiyojini qondirish, tarmoqda iqtisodiy islohotlarni chuqurlashtirish, mazkur sohada faoliyat yuritayotgan xo'jaliklar moddiy texnik baza
bazasını mustahkamlashga alohida e'tibor qaratildi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, respublikaning kanal va zovurlarini suv o'tlardan tozalashda biomelorativ oq amur balig'idan foydalanish ham samarali hisoblanadi. Ma'lumki, qishloq xo'jaligida sug'oriladigan yerlarga suv asosan magistrallar, kanallar va xo'jaliklar aro zovurlar orqali yetkaziladi. Shuningdek, zovurlar orqali sizo suvlar chiqarilib, yerning melorativ holati yaxshilandi. Qabul qilingan dasturga ko'ra baliqchilik tarmog'ini kompleks rivojlantirish chora-tadbirlari dasturi va maqsadli loyihalar amaliyotga tatbiq etildi. Intensiv usulda baliq yetishtirish bilan birga mavjud ilg'or texnologiyalardan foydalanish imkoniyatlari ham belgilab berilgan. Keyingi manzil Karakin sazani mas'uliyat cheklangan jamiyat korxonasi bo'ldi. Bu yerda olib borilayotgan ishlar ham tahsinga sazovor. Bugungi kun talabi asosida namunaviy ishlar olib borilmoqda. Bu yerda ko'rib turganingizda 6 gektar yerda 200 tonna baliq yetkazuv bu tabiiy turda mumkin emas da. Bu fiberglass kitaskik texnologiya bo'yicha bizlar 2 yildan beri men o'zim yurib, soni qo'yilgan yerlarni hammasini ko'rgan sababli men suzatni qo'ydim o'zimga da. Qo'yim maqsadim so baliqni yetkazib, xalqimizda arzon bo'lsa, hamma baliq yesa, vitaminni bolalarimizga, kelajagimizga so ne qilib maqsadimda suzatlarni ravjlantirishga yo'lga qo'ygan edim. Afzalligi mashin baliqni hisobinda qilsak, yuzuvda bo'ladi. Oğan tek yürü için, ne kıl için avukat dersek, o öset de tez balıkın nesi. Praktikamızda körgenimizde, başka ne de 6 ay 7 ayda 100 gramlık balık bir kıla bir kıladan ziyat olsa, bir yerde gidip 3 kıla kaçta öse batırdı. Uzun 500 kıl balık uzun var. Kıtay teknologiyasında özüm körüp, sonra uberim boğandan gün bunu alğam ben. Özü Özbekistan boyunca hazır 2 tane bok kelinde, biri hazır Jizzaxning o'zini qo'yilib atirdi, biroz Qoraqalpoqqa qo'yilib atirdi, Mishisko baliqsinda. Shundan so'ng ishtirokchilar Salomat Davlet Fishing korxonasi faoliyati bilan ham yaqindan tanishdilar. Ushbu agroklasterda aholiga parhezbop, oziq-ovqat baliq mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Qisqa davr ichida ulkan muvaffaqiyatlar ko'zga tashlandi. Gap shundaki, ushbu korxonada baliqchilikni rivojlantirish uchun bir qator namunaviy ishlar yo'lga qo'yildi. Izlanishlar natijasida baliq uldirqlardan lichinka olish, chavoq yetishtirish yo'lga qo'yildi. Korxona tadbirkorlari ilg'or xorijiy tajribani ham chuqur o'rganib, uni amalda qo'llashga intilishmoqda. Bugungi kunda yarim intensiv usulda 3 gektar yer ishlanib atibdi. 6 yarim gektarlik purutlar bor. Har bir purutda 4000 dan 5000 ga shikam chavoqlar shabaqlandirildi. Bizning xo'jayistimizning ikkinchi bu yoqda orasi 8 km inkubatsionniy sex bor, shabaq tayyorlaymiz. So boshqa da xo'jaliklarga o'zimizga shabaqlantirish uchun shabaqlar ham tayyorlaymiz. Hukumatimizga, prezidentimizga rahmat, bir qarorlar men so'l vaqtda bizga 2001 yil 1 yanvarga shikim NDS'dan, aktsizdan, to есть растаможкада bizga льготлар берилген edi. Сол вақтында мынаки Польшадан прямой мен өзім договор түзіп алып келген вақтында 8200 сомнан келіп түсті 1 килограмм балық. Қарапақстан республикасында бүгінгі күнде әзір 3 кластерымыз бар. Мойнақ аквасанат, Нукус агрофиш и қала берсе сөзі Қарақалпақ балық санат. Президентіміздің қарарларына көрсетіп өтілгенде біздер 2022 жылы режиміз 50000 тонна балық жетістіру. Бірақ тілекке қарсы судың азлығы, табиғи көлдеріміз 83000 гектардан 32000 гектарға түсіп қалғаны себебі бүгінгі күнде сәл ауырлау. Соны есепке алып, қазір жарым интенсив суда балық жетістіруді әмелге асырып жатырмыз. Бұл технологиялардың өзіне пайдалы жағы, қожалықтарға пайдалы жағы аз судан пайдаланып, кем майданда 1 гектарда мәселен yarım intensifte 6-10 tonnaga çeken bal jetistiruu, intensif suulda 60 tonnadan 100 tonnaga çeken bal jetistiruu mumkinchiligi jaratat. Kala bersem de arka rayonumuzda, Moynak rayonu hem Taktakobor rayonunda kapas deb aytiladi, sadok suulunda bal jetistiruu köbaytirdim. Bu yerde bir kapasdan 3 tonnaga çeken bal jetistiruu mumkinchiligi jaratiladi. Bu mavsumiy bal jetistiruu boladi.
Hem yani özümüz guavası boğandı, bugün günde Karalpaşa'nın ülkesinde super intensif, jabık usulda bal, jabık usulda bal yetiştiriyor sisteması. Ya üçüncü kompleksi var koruz, üçüncü kompleksi kurulmadı. Buna gelecekte kudagalısı kuvvetimiz, hem sularda bal sıkmen kalay jums alıp varu, kalay istiyor boyunca da Karalpa bal sanat klaslarında oku ameli tecrübe alması, hem kalay üretimi boyunca ameli hem seminer okulları teşkil edilgen. Mahsulot ishlab chiqarish hajmining ortib borishi esa bozorlarimizda ushbu mahsulot tannarxining barqaror saqlanishida muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda. Qisqa qilib aytganda, tarmoqni taraqqiy ettirish borasida olib borilayotgan chuqur islohotlar yurtdoshlarimizning baliq va baliq mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish, ularning tannarxini arzonlashtirish, aholi salomatligini mustahkamlashga xizmat qiladi. Dilorom Abdullayeva, Isfandiyor Begaydarov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Qoraqalpog'iston Respublikasidan tayyorlandi.